Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Bozor Shamoli. Bugungi videomiz Marhamat tumanidan bo'ladi. 2024-yil 28-aprel hafta kuniga yakshanba. Biz Marhamat mol bozoridamiz do'stlar. Sizlarga bugun chiroyli qilib sigirlarni, bo'g'ozlarni, qo'ldan kelgancha barcha turdagi hayvonlarni ko'rsatib o'tamiz, birodarlar. Ozginagina mehnatimizni qadrlab bittadan layk bosib turganlardan qo'llaringiz dard ko'rmasin, birodarlar. Kanalimizga mehmonlar obuna bo'lishni unutmang. O'ng qo'lingizda obuna bo'lish tugmachasi yoki podpisatsiya tugmachasi bor. Obuna bo'lib qo'ysangiz, sizga ham bizni kiritib borayotgan har kunlik video obzorlarimizni birinchilardan ko'rib o'tirasizlar, birodarlar. Videoni oxirigacha ko'rib boringlar. Shvedlar chiroyli narsalar chiqdi bugun. Bozor ajoyib bo'ladi, xudo xolasa, do'stlar. Aka-uka birodarlar, bizda Telegram kanalimiz bor. Telegram kanalimizdan Bozor Shamoli deb quyib berib o'qitarsanglar, Telegramda kelib chiqadi, do'stlar. Obuna bo'lishni unutmanglar. Shu glavniyda turgan rasm. Do'stlar, Telegram, WhatsApplarimiz bor. Nomerlarimiz 954 407 50 70. Bemalol yozib Telegram, WhatsAppdan tashlab bersanglar, chorvalarni bespilatni kanalimizga qo'yib berib turamiz, qadrdonlar. Videoni oxirigacha ko'rib olinglar. Hammalaringga rahmat deb qolamiz. Do'stlar, birinchi sigirimiz bolasini ovozidan shved ishqibozlariga sodasi bo'lyapti akamizda. Bering aka, chiroyli narsa ekan, eti boshi joyida, tagli narsa ekan. Sizlar nechi berdingiz? 18 million 200 ming kamiga so'rayapti do'stlar, bolasi novos ekan. Sutini nechta? 15 litr sut. 15 litr sut. Nechasi bolasi? 3-chi bolasi, novosi bolasi. 3-chi bolasi, novosidan so'raganlarga. Ishqibozlarga nomerini berasizmi? Bir hafta sinashkab ketaveradi, 50 ellik. 515. 30-40. 30-40. Aloqaga chiqib ko'rasiz. 200 ming qo'yib bering, baraka deng. Shunday qo'shing beraman. 200 ming aravasini so'rayapman. Bering aka, ma'qul kelsin. 2 million pulini olib qolaman. Olgani hisob qolib. Bo'ldi, oldim. Baraka aka. Baraka. Xo'shasiz. Do'stlar, erishmayapti savdosiga. 18 million 200 ming kam. Birodarlar, ikkinchi shvetimiz. Shved ishqibozlariga. Mana yaxshi, hosildor aka. Narxini ko'rib chiqamiz. Aka, bu nechinchi bolasi? 5-chi bolasi, do'stlar. Suti nechta aka? Suti nechta? 10 litrdan oshiq, do'stlar. Bolasi xonasi 5-chi bolasi deb aytib o'tdi. Puli nechi pul aka? 20 million kam. 20 million so'm kam bor. Bozor puli erdim? 13,5 bo'lsa. Do'stlar, 13 million 500 ming so'm bozor savdo qilyapti, akamiz bermayapti. Oqtarganlarga nomeringizni berasizmi? Shu narsaga oqtarganlarga? Tayyor. Vallah, keyin bozoringizni bersin. Do'stlar, akamiz nomerlarini bermadi. Shuni olgan sut beradi, ha. Do'stlar, bolasi novosidan sut ko'pidan so'raganlarga. Bolasi novos aka. Aka, nechinchi bolasi bu? Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. Bolasi novos. Sutchi? 13 litr sutga beraman. Boki ham kuchli narsa ekan, do'stlar. Egasi bu yoq bo'lsa kerak, bu yoq. Bozor puli berdim aka. Nechmi? Birodarlar, 15 ming 600 mingga bolasini ovoz sut ko'pidan so'raganlar edi. Mobodasiga nomeringizni berasizmi avvalo, bozoringizni berib sotilib ketsin. Ayting, 90 li. 385 70. Ishqibozlaringiz bo'lsa aloqaga chiqasiz. Bu sotilib ketib qolsa bormi sigir yana? Bor aka. Qilib berasiz. Kelishib qolsangiz dastavkalari bor. Kelishib qolsangiz, bilmagan odam o'zi bor aka. Birodarlar, aloqaga chiqib qolasizlar, nomerlarini olding. Bozorini bersin, yaxshi narsa ekan. Taglim olaga. Keyingi sigirimiz dehqonchilik ekan, akalarimiz dehqon ekan, bolasini ovozidan so'raganlarga do'stlar. Aka, bu nechinchi bolasi u? 3-chi bolasi. Bolasi chiroyli ekan do'stlar, bolasini ovoz 3-chi bolasi. Sutchi aka, 7 litr nechi bilyapsiz?
14 million so'mga do'stlar sotmayapti ekanmiz. Siroqdar ekanlarga, marhamat tumanda. Aka o'zingiz chiqmaysiz, aka xijolat bo'ling. Aka chiqib o'zlar yana nomeringizni berasizmi? Yo'q, mana shu xolos. Mana dehqonchilik aka sizga bozoringizni bersin. Yaxshi pulga sotib olgan aka. Bolasi xonasidan so'raganlarga do'stlar, nechinchi bolasiz aka? 3. 3-chi bolasi. 3-chi bolasi do'stlar. Sizlar orqalardan ko'rmaymiz. Etosh yaxshi ekanmi? Endi dehqonni olish kerakda. Dehqonchilik aka? Tirikchilik aka. Bozor necha pul qilyapti aka? 13 million 200 ming. 13 million 200 mingga sotmayapsiz. Ya'ni sutni nechta buni? 10 taga beraman. 10 litr sutga. Sizga o'xtarganlarga nomeringizni berasizmi? Nodir. Nodir aka, telefon nomeringizni berasizmi? 94 li. 95 bu sotilib ketsa yana sigir bo'ladi sizda. Birodarlar aloqaga chiqib ko'rasizlar, sigir so'raganlarga akamizda sigirlari past tanli bo'lar ekan. Do'stlar, Xo'jali bobida. U Xo'jali bobidan puli necha pul ustida? Ha? Puli necha pul buni? 13 million. Xo'jali bobidan. Ha, Xo'jali bobidan. 6 litr sut, bir chini qaymoq, balarug'achi. Kam bo'lmaydi. Buqa talab qilib qopti, talab. 40-da qachar ekan? Kelishmasangiz dastavka qilib bera olasiz. Ha, dastavkasi ichida. Ya, kam bo'lmaydi. Labo bor. Bozor necha pul pul berdi bozor aka? 11 million so'm atrofida do'stlar savdo qilyapti. Aka nomeringizni bering ishqibozlariga. Ustaga nomeringizni bering ishqibozlariga. 90077 3002. Birodarlar aloqaga chiqib ko'rasizlar ishqibozlaringiz bo'lsa, dastavka xizmatlari kelishilgan holatda bo'ladi deb aytib o'tyapti. Xo'jali bobidan so'raganlar ya. Sotkalar ham 4 joyda addenni. Bolasi novosdan so'raganlar ya do'stlar. Bu necha yillik og'a? 2 yillik. Chiroyli beribdi bolani og'a. Do'stlar, sigir kuchli narsa ekan og'a. Sigir ishqibozlari ya. Tagli sigir ekan. Ham etoshi ham baland ekan. Buni sut hali ko'rilmagandir, ha? U suti hali ko'rilmagandir, ha? Puli necha pul so'rayapsiz? 30 million so'm kami bor. Do'stlar, bolasi novoz. Nechinchi bolasiz tog'a? 3-chi bolasi. Etoshlari baland ekanmi? Toza mol ekan. Chiroyli narsa ekan. Bolasi novozdan so'raganlar ya, do'stlar. Amaki, nomeringizni berasizmi ishqibozlariga? Hali beraman. 90 li. Avvalo bozoringizni ber, sotilib ketsin. 90 li. 381. 381. 91. 91. 07. 07. Birodarlar aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bolasi ham toza narsa ekan, yana qaraganda, menda yana ham unchali bo'lib turib bola bermasa ham bo'lmaydi, do'stlar. Chiroyli narsa ekan. Bozor necha pul berdi? 23 million so'mga sotmayapti, do'stlar. 23 million so'mga bozor savdo qildi, bermayapti. Akamiz nomerlarni olib o'tdi, bemalol ishqibozlaringiz bilan aloqaga chiqib, savdo sotig'ini kelishib olaverasizlar. Sigir kuchli narsa ekan, tagli, hamma tomonlama ham sifati ham zo'r ekan, do'stlar. Bolasi novozdan so'raganlar ya do'stlar, shved ishqibozlari. Aka bu nechinchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi, do'stlar, shved ishqibozlariga. Sutkalari yana sog' edi ona aka. Garopkalar butun ona aka. Nechi pul berdiz aka? 15 million 500 ming do'stlar savdo qilyapti, akamiz bermayapti. Bolasi novosidan so'raganlar. Chiroyli narsalar ekan. Sifatlari ham yosh ekan. Do'stlar, keyingi shved ishqibozlariga bolasi novosidan so'raganlarga. Aka bu nechinchi bolasi bu? 4-chi bolasi. 4-chi bolasi. Suti nechta? 10 litr 8 litrga beraman deb aytib o'tdi. Bolasi novosidan so'raganlarga. Chiroyli narsa ekan. Bozor pul berdimi aka? Yetishyapti. Nechi pul?
16 million 700 000 verme yaptın dostlar. Tutamlar hem okuyalım o tutu. Orkalardan hem körp koysayla. Sırayla narsayken dostlar. Sigir sorab oqtar yerlarga nomeringizni berasizmi aka? Ayting. 93 li bolasi ham kuchli narsa ekan do'stlar. 807-4400. Kelishib olsangiz dastaga qilib beraverasizmi? Xolos. Do'stlar aloqaga chiqib o'rasizlar. Chiqvozlaring bo'lsa. Yebich tushlab chi yo'q-a? Brichadan totib qo'yinchi oldiga. Bo'ladi, bo'ladi. Cham bo'lmayan aka. Birodarlar, nomerlarni oldiga aloqaga chiqaverasizlar. Shunaqa Shvetsiya o'xtarganlarga. Videolarimizni podilisa qilib ko'rasizlar. Kanalimizga mehmonlar, obuna bo'lishni unutmang. O'ng qo'lingizda obuna bo'lish tugmachasi yoki podpisatsiya tugmachasi bor. Videolarimizda gaplarimizda kamchiliklar bo'lsa, do'stlar, sizlardan ming bor uzr so'raymiz. Angusicha so'raganlarga do'stlar. Angus chiqozlari. Nimasi bu ekan? Nechinchi bolasi bu? 3-chi bolasi do'stlar. Bolasi angusicha ekan. Bo'ylari ham yaxshi ekan. Hojali bopa ekan. Bo'ylari ham juda baland emas. Ammo bolasi kuchli ekan. Nesi pul verdiniz? Bozor nesi pul verdi ki? Bozor nesi pul? 13 500 000 birodarlar savdo qilyapti. Bolasi ham chiroyli narsa ekan. Kuchli ekan bolasi. Angus ekan. Amaki nomeringizni berasizmi ishqozlariga? Yo'q, yo'q, sotdim. Bo'ldi. Yaxshi bo'lsa, iloyim bozoringizni bersin, yaxshi pullarga sotding. Tayyor sodasini ustida ekanmiz do'stlar. Bozorni bersin. Do'stlar, sodasini ustiga yeb qolibmiz. 11 million so'm soda bo'lyapti. Bolasi nima aka uni? Novozchi, kam bo'lmay. Chiroyli sigir ekan, hojali bo'l. Sutchi buni. Bormi 4-5 litr? Do'stlar, 11 million so'm soda qilyapti. Bermang. Bolasi novoz, birinchi bolasi. Bolasi novozdan so'raganlarga, keyingi novozimiz hojali bo'lmadi. 100 million beriladi. Do'stlar 14 million so'mga sotmayapti. Bolasi ham kuchli narsa ekan, qop-qora sifatli ekan. Nechinchi bolasi edi aka bu? 4-chisi. Ishqovozlarga nomeringizni berasizmi? 10 litr sut beraman. Nomeringizni berasizmi? Qiziqqanlarga ayting. 99-lik. 99-lik. 080. 043. 43. 85. Do'stlar. 14. Aloqaga chiqarasizlar, ishqovozlaring bo'lsa. 14 millionga bermayapsiz-a hozir. Kelishib olsangiz, dastavga qilib beraverasizmi? Kelishilsa. Dastavka xizmatlari bor, kelishilgan holatda. 12 litr suti bor ekan, 10 litrga javob berar ekan akamiz. Yemoq ichmoq tushib chi yo'q, ha? Qilig'i yaxshi, ha? Hamma yo'q. Bolasi ham zo'r narsa ekan, uzun narsa. Aloqaga chiqarasizlar. Sigir o'xtarganlarga videolarimizni podilisa qilib ko'rasizlar. Bolasi sunazinidan, o'zi yoshidan, sut ko'pidan deganlarga, do'stlar, sizlarga bir chiroyli sigirimiz bor ekan. Tutamlari ham chiroyli narsa ekan. To'rt joydan bo'lgan. Bu nechinchi bolasi edi, aka? 3-chi bolasi. 3-chi bolasi. Sut ichin. 5 litr, 6 litr bor. Bolasini endi bayladim. 5-6 litr suti bor. Bolasini endi bayladim deb aytib o'tgan, do'stlar. Karobkalar butun chiroyli bo'l ekan. Buni nechi pulga bermadingiz? 13 million 600 mingga do'stlar sotmayapti. Qiziqqanlarga nomeringizni berasizmi? Ayting nomeringizni. 91-li. 618. 0899. Birodarlar aloqaga chiqarasizlar. Kelishib olsangiz dastavga qilib beraverasizmi? Kelishilgan holatda ishlarimiz bitadi xudo xolasa do'stlar. Chiroyli sigir ekan hamma. Chunki birodarlar sigir bozoridan chiqdik, bo'g'ozlarni ko'rib chiqamiz sizlar bilan birga. Bo'g'ozlar narx-navosidan xabardor qilamiz. Bu necha oylik aka? 7 oylik. Moling bormisa bor deydi ham mol ekan do'stlar. Etvoshi baland. 7 oylik. Tutamlari ham chiroyli ekan. Puli nechi pul aka? 20 bermayapsiz. Qonnida nechinchisi?
3-chi bolasi birodarlar 20 million so'mga sotmayapti. Bo'g'oz ishqovozlari. Ova mol ota. Polvon mol ekan yaqqon so'm. Aka ishqovozlariga nomeringizni berasizmi? Yozsin. 90-li. 382. 982. 9709. Kelishib bo'lsangiz dastavka qilib chiqarib yuborasizmi? Kelishilgan holatda do'stlar. Xizmatlari kelishiladi. 20 million so'm bozor savdo qilyapti, bermayapti. Aloqangiz ko'rasizlar ishqozdan. Birodarlar, keyingi bo'g'ozimiz. Siz o'zingiz chiqmaysiz, aka. Mana qarang-da. Qarang, odam chiqmaydi. Aka, ko'ringan yo'q odam. O'zingiz chiqmaysiz, xijolat bo'lmang, aka. Birodarlar, bozor shamoli. Ikkinchi bo'g'ozimiz. Bu ham 7 oylik deb aytib o'tyapti akamiz. Ovo yetib boshi baland ekan bu. Aka, qonnida nechinchisi bu? İkincisi ye boğaz dostlar. Etuaşı falan. Külü ya ne spül? Aka ne spül sonra yapsız? Aka 25 kamı var. 25 milyon son kamı var. Bozor külü verdim aka. Bozor? Ne spülü vermediniz? 17 milyon son ye vermem dostlar. Buni oldingi menga nomer oldi, shunga aloqaga chiqarasizlar. Kelishilsa, ikkosini sotilmini o'rab. Do'stlar, qishmonlar ekan. Chiroyli bo'g'ozimiz ham bor ekan, bitta tutamlar, qaranglar. Aka bu oyga kirgan deyotsizmi? Oyga kirgan yaqin bo'g'oz so'raganlar. Qonida nechinchisi? Aka, qonida nechinchisi? 5-chisi ya do'stlar. Yaqin bo'g'oz so'raganlar ya. Puli nechi pul? O'zi chiqqan yo'q. Mana aka, qarang, molni olyapman mana, o'zi chiqqan yo'q. Keyin so'qiling. Bu nechinchisi, nechi pul deyapsiz puli? 18 million kami bor do'stlar, yaqin bo'g'oz so'raganlarga. Bozor puli berdimi? Nechi pul bermadingiz? Ha. Kattalar savdo qilyapti-ya do'stlar, akamiz bilmasa-ga, gapsiz yo'q. Kam bo'lmagan, aka bozoringiz bersin. Yaxshi pulga sotding, arzon sotib qo'ymang, yaxshi mol ekan. Usta nechi pul berdingiz? 13 million 500 ming bozor savdo bo'lyapti. Nechinchi necha oylik qonni degan aka buni? 8 oylik deb aytib o'tyapti akamiz. 13 million 500 ming savdo qilishyapti. Tishi 6 kurak ekan. Do'stlar, tishini ochib ko'rishadi. 6 kurak ekan. Yaxshi bo'g'oz ekan. Do'stlar, keyingi bo'g'ozlarimiz. Do'stlar, akalarimiz olmasligimizni iltimos qildi. Gap so'z yo'q, olmaymiz. Keyingi mollarni ko'rsatib o'tamiz. Aka-uka birodarlar, bugungi bozorda qo'ldan kelgancha sizga sigir bozor, bo'g'oz bozorni ko'rsatib o'tdik. Marhamat tumanidan bo'ldi. Videolarimizda gaplarimizda kamchiliklar bo'lsa, ming bora uzr so'raymiz sizlardan birodarlar. Ozginagina mehnatimizni qadrlab, bittadan like bosib, kommentariyada o'z fikr, mulohazalaringizni qoldirasizlar. Hammalarga rahmat qolamiz. Keyingi shunaqa chiroyli, go'zal bozorlarda yana ko'rishga Alloh nasib qilsin. Bizni musofir yurtda ko'rib turganlarga barchasiga Alloh rozi bo'lsin. Nima maqsadda yurgan bo'lsa, maqsadlariga Alloh yetkazsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.